43-cü savolga qaraymiz. 3-də 2 və 3-də 8 oxirgi elektronlar bir-birdən qaysi kvant sonları bilan fərq qiladi? Üçün yazıb olmamız kerak. 3-də 2-ni və 3-də 8-ni oxirgi elektronni barcha kvant sonlarini. 3-də 2-də boş kvant son 3-gə teng. Bunda ham 3-gə teng. Demək n teng 3, n teng 3-ə bo'ladi. Demək boş kvant sonları bo'yicha fərq qilmaydi. L D orbital bo'lganligi uchun ikkalasida ham 2 bo'ladi. Bunda ham D orbital, bunda ham D orbital. Shu uchun L 2 ga teng. Keyin esa ML, ML larini topish uchun ikkalasini elektron konfiguratsiyasini chizib olishimiz kerak. Keyin spin kvant soni bor, to'g'rimi? Demak, chizib olamiz. 3 da 2 bo'ladigan bo'lsa, 3 4 5 2 ta elektroni bor. Elektronlar tepaga qarab joylashadi. 1 Ya'ni soat strelkasi to'g'ri. Fan tilida aytadigan bo'lsak, demak 3 da 2 bo'ladigan bo'lsa, mana bunda joylashgan 0 minus 1 minus 2. Demak, oxirgi elektronini magnit kvant soni minus 1 ga teng bo'lik. Buniki 8 ta ekan, 3 da 8. Chizib olamiz. 3 4 5 1 2 3 4 5. 8 bo'lsa 1 2 3 4 5 6 7 8. Va markazdagida ekan, demak magnit kvant soni 0 ga teng. Demak magnit kvant sonlari bilan bir-biridan farq qiladi. Farq qiladigan toping degan magnit kvant sonlari bilan. Ana endi spin kvant sonlariga qaraydigan bo'lsak, buniki tepaga qarab turgan, ya'ni soat strelkasi to'g'ri bo'lganligi uchun plus 1 taqsim 2. Buniki soat strelkasi teskari, pastga qarab turibdi, demak minus 1 taqsim 2. Demak spin va magnit kvant sonlari bilan bir-biridan mana qarasanglar farq qiladi.